that maker is back, getting ready to attack. Full of rage, he won't stop this diabolical plot, just to have his revenge, and his greed has no end. But for Garmit and Lords are defending this work, and the old sage is there with much wisdom to share. Ekram Lord, young and just, knows that to win they must work together with goodwill and trust. Oh, Garmit walking together, true seed of friendship forever. Strong, mighty lords of nature, preparing a new future. Garmit always together, becoming heroes forever. For warriors so courageous, Garmit lords of nature. Azdı qaldı köpçilik. Vədi bermən ki, mən ona neçə qitim köygən. Biz bağansırı yıqılışıyatımız. Sağda qanchalik yaqinlashdik. Mening hayron qilishni yoqtirmaydiganligimni bilasan qo tasran. Mening hayron qilish bilan karim yo'q. Agar biz bir pishkanlik uchirsak, avval deb qo'ygan. To'xtanglar, oldinglarmi? Birisi vaqirawatamdi nima? Qani deb faqat tasran. Bu nima? Orman qabiləsinin qutlaqlash murosimi mo'lkan, ha? Shuni biz yig'inga qatnashqili keldik, shundaqmi? Ha? Bizga dal mushu kerakdi. Beshimizdan nurg'un ish o'tdi. Azroq dam olsak mayli, ha? Men birdan dam olib mag'dirimga kelib olay, lekin men ularni dam olayotgandek his qilmadim. Qaranglar. Mening deganim to'g'rimi ekan? Men bakla ozod his qildim-ku. Bu o'rmonlikdagi bir o'yin. Tanga foydali musobaqa xolos. Masalan, boks yoki qo'riq sakrash va yoki to'saqdan atlash degandek. Musobaqa oxirida yenguvchini jakarlab, uningga quruqliqdagi eng kuchli mahir degan nomni berdi. Bildinglarmi? Quruqliqdagi eng kuchli dedingmi? Undaqdagi yorma barliq podshohlar degan gap shundaqmi? Meningmi qatnashqim bor. O'tinib qilay agram. Beshingga bir to'qmoq yeb shalinishda yorma shahrini qilish tegishli kishi yoki tabiiy kubra qilish tegishlik deb qolmagansan? Nima deding? Hay. Men sana javob beray. Albatta Rokes, garchi ularning ba'zilari kaltak maydalar bo'lsa-mu, O'zingni tutib ol Rokes. Bu o'yinlar faqat ko'ngil echish uchun. Nihoyat to'g'ri. Biroq biz bu o'yinga bakli ahamiyat beramiz. Eng yaxshisi sizlar o'zinglar bilinglar. Bu yig'ilishga ta'sir yetkazmaylik. Düşman var ki, ulan bizi hücum kılmadı da. Dengiz kuchini ko'rsat. Hay. Murtlar ko'saynigi. yig'ilishni buzmoqchimisizlar? Yo'q, sizlar kechikdinglar. Ha, ne bu? Seningchi bularni makiravatganmidi? Obama seni kimdi? Bular Fomika deb atiladi. Su qabilasidagi eng qabih jonliq. Bu nima degani Ferno? Sen su qabilasining podshohi. Mundaqcha aytganda ular sening puhralaring. Ularga to'xtatsin. Yo'q, tasrat. Ularni mening puhrarimikin deb qilma. Fomika yavoyi ham qonshorg'ich maxluq. Seningchi ular nima deb kelgandi? Hech bilmadim. Lekin meningcha ular pushaymon qilishdi.
To'xta Ferno, qarg'ina. Ular qo'l yondirmadi. Qarmoq ular sendan qo'rqqan o'xshaydi. Ferno, ular qarmoq sendan qo'rqib ketibdi. O'zingni dengiz mutaxassisi chig'lab qoldingmi? Semen, kuchingni ko'rsat. Anlab tur Ferno. Unda xalqancha qutratqulik qilma, tushundingmi? Unda sanmi dengiz podshohligini kamsitmay? Bilamsan Ferno, sen bek o'sal qilyapsan. Sening bu bo'zsenga men chidab bo'lamadim. Biz bu ishni hal qilib o'taylik. Biraylan kanatga buzg'unchilik qilmoqda, lekin bu ishga ahmoq o'zaro so'qishyotidi. Tazimi bir. Hech bilmadim Rokas. Men o'zimning kantini nimda buzg'unchilik uchratdim. Balkim Agranning deganlari o'rinliqdir. Buningda men Fernoning deganlari qo'shilaman. Menimcha ular bizga hujum qilmoqchi ekan. Sen bundaq deb jazmlashtirguncha yaxshiroq bir qarab baqsang bo'lmamdi. Ferno! Ular qaytib ketdi. Ular yo'q. Yaxshi bo'ldi. Xatar o'tib ketdi. Biz obdan bir o'yinib boqaylik. Buning zaruriyati yo'q. Vaqt isrof qilganlik bu. Biz eng yaxshisi u fomikalarni keyinda qo'llab berib ko'zni yo'qitaylik. To'xta birodar, so'g'inroq bo'l. Bu ishning yuz berish sababini, keyingi yo'shirilgan suiqasd yo'qligini bilib olish kerak. Agramning deganlari o'rinliq, xatar vaqtincha o'tib ketdi. Jazm qila olamsan? Obdanroq o'ylab baqa, nemili bo'lmson, ularmi garmit. Uning ustiga biz nemish bo'lganligini bilmadik. Yana nimani bilish ketadi? Fomikalar biz uchun tahdid. Ularni yo'qotishimiz kerak. Qaysinglar men bilan borsizlar, ha? Balkim ularni qo'llab yetalishimiz mumkin. Hozir hammasi bexatar. O'zingni erkinroq tut. Men sizlarni bu yerga yig'ilishga qatnash qilay ekan. Sizlarni obdanroq o'ynayolsin deb ekan. Biroz yaxshi bo'lib qoldingmi Ferno? Ko'ngillik o'ynadingmi? Menimcha ko'ngillik. Ularning berilib usul o'ynashlariga qarab, ko'nglim xeyli ko'tarilib qoldi. U bunimi o'ynay oladi ekan. U men o'ylagan qaraganda bekli qaysar ekan. Yoki biz o'ylagandimi bakrak do'tgan. Sizlar boya nega ketgandinglar, ha? Rox meni ragatga musobaqasi qatnashtirdi. U meni yengalayman deb o'ylagan. Faqat sinab baqdim xolos. Undaq bo'lsin, bo'pti. Mening səhepimiz ishitga margashganligimni hammasi biladi. Balkim yerda sen qaltis margan agram. Osmonda bo'lsa mening qarg'alish saviyam eng usti. Shunga o musobaqada kim yengdi? Ha? Har ishkilimizning nishoni yo'q. O'rmon jarchilarining oldida biz bekla chinib qoldik. Bekla qamlashmagan ish bo'ldi. Do'stlar, biz faqat yengish uchun musobaqalashmaymiz. Faqat ko'ngil ichishli xolos. Kimning yengish muhim emas. Biz ko'ngil ichish uchun shunday qilamiz. Sizlarning ko'ngil o'ynashinglarni umid qilaman. Gapimni endi bilgansan, o'rmon garmiti urushga bekla amroq, lekin ba'zi ishlar o'ylagandek emas. Tushundingmi? Ha? To'xtanglar, anladinglarmi? Yo'q. Ovoz dengiz tarafdan kelyapti. Men log'liga o'xshayman. Yuringlar. Nima ekan? Fomikalar kelmaganda? Undaq emas-da. Ha? Qarg'anda to'lqin bekli egizgan. Ha? Dengiz tashqini? Agram, Menga hech yo'q, sizlar Roxni ko'rdinglarmi? sana yetish yo'qdi. Hamma yerim o'l bo'lib ketdi. Tasira, sen qadaqroq. Tasdiranmi herhalde yaxshi. Menga hech yo'q.
Ular bizning qabilimizga hujum qilmoqchi. Biz karimiz yo'q, qarab tursak bo'lmaydi tasran. Kuchimizni ishqa solayli. Semen kuchingni ko'rsat. Arish, kuchingni ko'rsat. Dengiz, kuchingni ko'rsat. Qutqizinglar, odamlarni bizni qutqizdirib olinglar, o'tinib qolay. Mana keldik. Tasran, tayyorlandingmi? Har vaqt tayyorman. Qo'ying g'azini. Kela qizim, biz hamda bexatar bo'ldik. Bizning tosh yigit qani ko'rinmaydi-ku. Mana arqangdilar. Taqdasiz toshdir. Karametimni bir ko'ringlar. Sizlar egizrak yerda turinglar. Yura Rokas. Hammani sizlar qirsa bo'lmas. Men bilan birga yuray debsan-da. Shundaqroq o'yladim. Sen bu shunday o'ylaganmi? Birlash hujum. Menimcha bakla og'irdi. Nihoyat yaxshi qildinglar. Endi ularga tosh bilan taqobil tursak qandaq? Domlimi o'q? Domlimi o'q? Ching'roq tut. Qaltis bo'ldi. Dal shundaq. Qarg'anda biz yo'shirin zarbidan vaqtincha qutuldik. Kanatkilar bexatar bo'ldi. Endi biz qag'ashlarni besiq turaylik. Amsi men dengizchilar bilan aloqalasha olay ekanman da. Dengiz to'lqinini kontrol qilib, ularni dengiz ostiga olib qo'yay. Unumlik bo'lishini tilayman. Dengiz hukmroni turib, sen qilamsan, boshqa hech kim bu ishni bir taraf qilolmaydi. Men hech nima demagan bo'lay. Ferno, bu qandaq bo'g'ini? Su bilan aloqalashamdim. Ishlar boshqasi turdi. Menimcha bularning hammasi tabiiy qonuniyatga xilof bo'lyapti. Men berib tekshirib boqay. Agram. O sarang bo'ldimi nima? O cho'kib ketilgan bo'ldi. Uning shunday o'yi bo'lishi mumkin. U o'zining nima qilayotganligini bilsa bo'ladi. Nima deb? O bilmasa, hech bo'lmasa xatolashmaydi. Men o'zimning nima qilmoqchi bo'lganligimni bilaman. Suv ko'pikchilarini ko'rib o'nkirib kirib boqay. Ne turush? Men qo'yitish. Va, bu nimadi? Tuxummi nima? Acaba bu fumikani ko'paytirgan joyimi nima? Bu yerdagi ba'zi ishlar sal g'alatiroq-ku. Bildim. O fumiklarning paydo bo'lishimi asli sababsiz emas ekanda. O'ylag'animdek chiqdi. O't shari. Yana uchrashdik. Sen mi ularning sepiga qo'shilasan? Sen dengizga g'arq bo'lganingni his qildingmi? Bu yaxshi fursat, bildingmi? Hammasi seni qilgan ishing o't shari. Fumikaning ko'payish o'rnida bu lava o'nkirini qizibsan. Razil maqsadga yetish uchun sen tabiiy qonuniyatni buzding. Fumikalar shuni vahshiylashdi. To'g'ridan tashumday. Menimcha sen burunqida yomonlashib ketibsan. O'zimning qanchalik yomonligimni bir ko'rsatib qo'ymasam. Aldın qitimqidan tez yetibsan-ku. Lekin men yana seni yengalayman. Ansirma, tezli yengalayman.
Ay. Hem sana rahmet dileymen lava məxluq. Ay. Ay. Özünge ezi bol oçarı. Bu qar taza pufta emasken. Her şekilimiz qarın asıd qilishimiz mümkün. Ondaqdı çınarak tut. Ay. Aldan qaytım qarğandı kallan işleydiğen bop qaptı. Təşviş ən çox hərəkətləndirgüç küş. Bu təşviş emas, bir hünər. Mən davamlıq tosurum bilen məşq qılıman. Ay. Sizlər geyrimi hökümranları birlə hərəkətlənişini yaxtırsızlar. Sana özəmni bir közüb qoymusam. Meni qoyub itiş təlbə bilikla. Mən sizlər yerdən qılı gəldim. Zada neymiş oldu? Ben tek ulanı korkutup kaçırıp ve toktap oylattım. Ben sana Fomikala denizдің daşqalları ulanı yoqutuşumuz gerek diyen qoy. Sen xatalaşdın. Bunun həmizini o çar keltirip çıqanğan. O deniz suyunun temperaturasını örültüp, o Fomikalanı təlviləşdirgən. O çarı? Sen mening çişimge tikip koydun otbaş. Bugün əclin toşdu. Mən seni dostlarınla birlə qanığı boyayman. Sizlər döt geyrimi hökümranları. Anlaşımca, sizlər təbrikləş murasimi ötküzü etibsizlər. Çataq iş buldu. Benim adamlarım vazgeçsi bu kadar. Orman ot gitti! Orman ot gitti! Ot gitti! Orman garmitleri otun bek okudu. Bu bek asan. Ben ulanı köydürüp kül kılıp etimem. Bu mümkün emez. Kumtaş vurdu! Dostumuz ol çarının uygengelleri bekle asbop kaptı. Onunla obdanıraq bir ders ötüp koyaylı. Senacı o ölgen miydi? Ben bir top kiçik balığı yenilmeymen. Biz allıbırın seni kütüylüşke tayyarlandık. Fernokini, onu rasa bir yündürüp koy. Bu men üçün şeref. Yaxşı Rokes, əmdi bunu püfülep uçurup etken. Bu kaltıs çarı oldu. Dəhşət kuyun! Endi qaysimiz onu uztup koyumuz. Hazır şu tapda danışmanın digelleri isimge kilovatıdı. Hücum en yaxşı müdafiə oldu. Gerçi biz üstünlük tutursak mı, haqiqi qalbi qızınamadık. Eğer biz o çarını yansakla, vəziyyətini onşalayız. Mortla közeyni gi. Sizlar ot şarvila ilişiyotganda bir dostumni uçurtib qoldim. O yoshirib olgan bir garmitgan. İsmi Grot. Onun ot şarını yangalaydiganligiga jazm qila olamsan. Ot ormanning kushandisi. Meningcha Grot to'limi xohlaydi. Meni qo'yib paxmi chaqqal. Meni qo'yib. Bu yoqda. Grot, ana av o'nkir. Onu küçük şey patırıp etkin. Yak! Yak!
Әмді ешкімі аварчылық ұшырмайды, шындақ ма үкімран? Фомика. Әмді уладың қорқыма, ула нормаллашты. Қармаққа деңіз кетсе, түнеңге тыныштық қайтыпты. Бүгін Фомика бәкілі қош болды. Мәнчі бұл фомикла сенің ойлығыныңдак әскәмәскен. Шындақ мұ, Ферно? Тоғыр дедің, Рокес. Ular faqat qo'rqinch va bisim ostida shundoq bo'lib qolgan gap. Burun deganlaring bak bu to'g'ri ekan, Agram. O'zimning buncha bir taraflama ekanligimni o'ylab maqmabdi. Bo'ldi, hech qisi yo'q. Men bugun hammamiz ko'p narsa o'rganib oldik. U sening bilan bir turda bo'lsa-mu, sirtqi turqi qarabla baho berma. Bugun ishimiz bak yaxshi bo'ldi, ko'pchilik. Gerçi baş taza oңuшлuk болып ketmegen bo'lsa-mu. Biz birlikda hamkorlashaylik. O'zaro ishonishimiz, o'zimizga ishonishimiz kerak. Germodiki har qaysi podshohlarning bizga muhtoj bo'lgan vaqti keldi. Menimcha shundaq. Biz vazifani tamomlashni xohlasak, birlikda tirishib, o'zaro yordamlashishimiz kerak. Gohida sen donishmandakli so'zlaydi ekansan. Nima? Sen mening gapimni, Qutquzinglar. Men jeli bo'lib o'lib qolishdan burun qutquzinglar. Şuna bizning keyingi vazifamiz bo'lsa, yaxshiroq bir qutlug'lash.